100 000 qoldi oramizda. Mardga mard kelasanmi? Aka, 57 bo'lsa olasiz. Emasmakansan endi nima Yo'q, kerak men bor? o'zimni aytmayapman, molni narxini aytyapman. Mayli, mol narxini beray, bir keltirib berayman. 55 dersan, yo'q dersan. 57 dersan, 200 000 qoldi. Aka, undan kamiga bo'lmaydi. Keling, o'zing kesmagan. Men qara, 5 500 olishga harakat so'rashyapti. qilyapman. Senga qarab intilib kelyapman. Mana shu. Sari. Bering, ey, kelishtirib Kunni ber. qilma meni. Bir kunni qilma, ertan kelganda rahmat aytay. O'zingdan olqay. Aka, boshqasi bo'lsa kelishtirib beraman. Gap teshik. Bitta qo'ysa, agar shu yeriga. Tamam aka, to'g'ri kelsa 10 tasini ham. Gapni eshit. Mardga mard kel, men savdo qilaman deyapman. Mardga mard kel, meni tashlab ketmang deyapman. Sen ham nomard kelma deyapman. Gapni eshit. 200 000 qoldi. Mana shu boboni gapi, 100 000 sen tushasa, 100 000dan chiqaman. Bo'ldimi? Bering endi. Ey, endi qarada. Past kelmam lekin. 57 bo'lsa olasiz aka, bo'lmasa bo'lmaydi. 5700 bo'lsa olasiz, bo'lmasa bo'lmaydi. Yo'q. Ey, menga qara, tishlama endi. 50 000ga ham qarab o'tiribsan men. Aka, bo'ladigan joyini 5 million. kesib aytdim sizga. 650. 50 000 xayri Mana bor. shu. O'zining oldini so'rayapsiz. 50 000 bo'ldi be. 50 000 o'tdi. Yo'q aka. Vaqti kelsa sonang, bo'lmasa bo'lmaydi. 30 000. Yo'q aka. Ey, tishlama. Ey, bering, ey, endi. Ey, menga qara. 30 000 xayriga o't bo'ldi. Aka, xayrini ham o'tdim, Keyin boshqasini borku, ham. mana shu borini o't, yo'g'ini nima Yo'q, qilasan? boridan o'tdim. 20 000 o't, ey, bo'lmasa, ey. Bering, ey. Bo'ldi, 20 000. 5 680 000 ga baraka bo'ldi mana shu qora bet. 5 680 000. Baraka bo'ldi. Barakasini bersin.